Mana bizlarning sharoiti bu. Mana amakilar, xatyabr bu yoshi kattaroq odamlarni olib chiqib ketinglar bu yerdan. Bizlar mayli yosh ekanmiz. Mana o'tirishibdi hammasi. Mana yotadigan yerimiz. Mana. Mana yeydigan narsamiz mana. Mana yeyapmiz mana. Mana yeyapmiz mana. Mana yeydigan narsamiz mana. Mana ichadigan narsamiz mana. Mana boshqa yeyish nimamiz yo'q bu yerda. Tahririyatimizga Sankt-Peterburgdagi Krasniy Selo chet el fuqarolarini vaqtinchalik saqlab turish markazidan murojaat tushdi. Muhojirlarning yozishicha, bu yerda 800 ga yaqin O'zbekiston fuqarolari ushlab turilibdi. Sharoit shunchalik yomonki, bunday joyda hayvon ham yashamaydi deb yozgan o'zbekistonliklar. Biz Sankt-Peterburgdagi o'zbekistonlik migrantlar bilan bog'lanib, u yerdagi vaziyat haqida to'liqroq ma'lumot olishga muvaffaq bo'ldik. Ovo necha kun bo'ldi kerakka? 50 kun. Qalay bu yerni sharoiti qanaqa? Yaxshimi? Nima qilamiz? Lapi chaqyapti. Allergiya bo'lyapti. O'zimiz yo'q. Kechib ketolmayapmiz. Ketgani pulimiz yo'q, yo'qmiz. Bizga Qozog'istonning Azarbayjon pulib qoldi bu yerdan. Jo'natib Muhojirlar markazdagi xotin-qizlarning ahvoli bundan-da og'irligini yozgan. Qorovullar xotin-qizlarimizga yaxshi sharoit evaziga ular bilan jinsiy aloqa qilishni bir necha bor taklif qilishdi. Bizga moldek munosabat qilishadi. Iltimos, bizga yordam berishingizni so'raymiz. Hech bo'lmasa xotin-qizlarimiz va qarilarni bu yerdan olib ketishsin deb yozishdi murojaat qiluvchilar. Janu posolstvo bu yerdagi Sankt-Peterburgda posolstvo ishlayaptimi o'shanga? Keldimi sizlarga ko'rishga keldimi? Kelgan yo'q. Nima deydi telefon qilsak? O'qisa olmayapti. Nima deydi? O'zbekistonni byudjetida puli tugadi degan, ha? Zohid degan. Zohid degan. U bu yerga kelgan siz necha kun bo'ldi o'tirganingizga? 62 kun. Biz mazkur masala bo'yicha O'zbekistonning Sankt-Peterburgdagi konsulligi bilan bog'lanishga urindik. Hozircha telefonlarimizga javob berishmadi. Ammo biz bu mavzuga yana qaytamiz.